Assalomu alaykum doktor. To'liq paytida noshpatsin depar kabi dorilar aytsa bo'ladimi og'riq pasaytirish maqsadida? Oldin ham bitta videoda aytib o'tganman, ya'ni tug'ruqda og'riqsizlantirish bo'yicha narkozli tug'ruqda aytib o'tganman. Pachadonda tug'ruq faoliyati shunday narsaki, hattoki narkoz berganda ham to'xtamaydi. Ya'ni ayolga narkoz berganda ham pachadonning qisqarishi tug'ruq faoliyati davom etaveradi. Tug'ruq paytida bunday noshpatsin depar kabi og'riq qoldiruvchi narsalar sizga yordam bermaydi. Faqatgina tsinepar tug'ruq faoliyatini sustlashtirishi mumkin. Shu sababdan ham tug'ruq paytida og'riq qoldirish maqsadida bulardan foydalanmasligingizni maslahat bergan bo'lar edim.